Assalomu alaykum, hurmatli Dilshodbek Alloyorov YouTube kanali. Sizlar bilan har doimgidek Dilshodbek Alloyorov. Bugun bizani YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yilib, sizlar bilan Termux dasturi orqali, ya'ni o'zimizning Uzgram dasturimiz orqali 100% bo'lgan yopiq gruppadan obunachi olib o'tishni o'rgataman. Buning uchun kanalimizga podpiska bosib qo'yinglar hamda dastur o'rganmoqchilar bemalol ekrandagi telefon raqam yoki YouTube kanalimiz описаниесida Telegram kanalimiz bor, bizga bog'lanishlaringiz mumkin bo'ladi. Sizlarni ko'p kuttirmagan holatda videoni davom ettiramiz. Xo'p, buning uchun dasturimizni ochib olamiz. Xo'p, dasturimizni ochib olamiz. Mana bu yerda gruppa ochib qo'ydim va ko'ramiz, bizda mana bu 100% bo'lgan yopiq gruppadan faqatgina obunachilar emas, a'zolari ko'rinadigan gruppa emas, faqatgina adminlar ko'rinadigan gruppadan obunachi olib ko'rsatib beramaslik. Ya'ni bu yopiq gruppa deyiladi. Xo'p, dasturimizni qisqacha ko'rinishini ochib olamiz. Xo'p, kutamiz bu yerda. Mana dasturimiz sekin ochilmoqda. Dasturimiz ochildi. Endi esa biz odam qo'yish jarayoniga o'tamiz. Buning uchun 6-buyruqni bosamiz va qaysi gruppadan odam olmoqchisan deyapti. Mana bu yopiq gruppamizni linkini kopirovat qilib olib dasturimizga qo'yamiz va o'zimiz ochgan test gruppani linkini dasturimizga kiritamiz. Bu yerga 4 sekund yozamiz, bu yerga xo'p yozamiz hamda ko'ramiz, mana obunachi olish jarayoni boshlandi. Mana do'stlar, obunachi qo'shilish jarayoni boshlandi. Yopiq gruppadan o'zimizning guruhimizga obunachi olib o'tib beryapti. Mana уже qo'shilish jarayonini ko'rishlaringiz mumkin. Bularning hammasi bizga yopiq gruppadan kelyapti obunachilar. Mana bu guruhimizdan olinyapti. Bunda faqatgina adminlar ko'rinadi. Yopiq gruppa 68 mingtalik gruppa yopiq gruppa ekan. Shu gruppadan sizlarga olib ko'rsatyapman. Mana dasturimizni qisqacha ishlash ko'rinishi. Bexato ishlamoqda dasturimiz. Yangi chiqqan Uzgram 4 dasturi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. O'rganmoqchi bo'lganlar bizga telefon raqami orqali bog'laninglar yoki o'sha YouTube kanalimizning описаниесida Telegram kanalimiz bor, o'tib mana lichkamga bemalol bog'lansalaringiz bo'ladi. Va video davomida ham lichkamni qo'yib ketaman. Mana do'stlar, obunachilar qo'shilmoqda. Va bemalol dasturlarimizni o'rganib olsalaringiz bo'ladi. Sizlarga rahmat. Sizlar bilan Dilshodbek Alloyorov bo'ldi. Bu ishonmaganlar uchun isbot video edi. Ko'rgan bo'lsalaringiz 100% yopiq guruhdan odam obunachilar qo'shildi. Hammaga rahmat. Sizlar bilan Dilshodbek Alloyorov bo'ldi. YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'ying hamda like, podpiska tugmasini bosib qo'yinglar.